Assalomu alaykum. Belarus kanaliga xush kelibsiz. Do'stlar, agarda siz kanalimizda mehmon bo'lsangiz, unda obuna bo'lishni unutmang. Shunda barcha mavzularimizni o'tkazib yubormaysiz. Agarda soqolsiz va kal yurish joningizga tekkan bo'lsa, ozg'inlik yoki semizlik aziyat berayotgan bo'lsa, tanadagi oq dog'lardan uyalayotgan bo'lsangiz, endi bunga chora bor. Ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki Telegram imoda yozing. Siz aytgan manzilga 2 soat ichida yetkazib beramiz. Biz mahsulotlarimizga kafolat beramiz. Agarda 2 oy ichida natija bermasa, pulingizni qaytarib beramiz. Qur'oni Karim mo'jizalari. Kunimizda Qur'oni Karim mo'jizalari kundan kunga ko'payib boryapti. Sababi 1400 yil ilgari tushunilmagan oyatlarni hozir texnika rivojlangandan so'ng birma-bir tushunyapmiz. Misol uchun barmoq izlari. Hozir dunyoda 7,5 milliard odam yashayotgan bo'lsa, har birini barmoq izlari har xil, ya'ni 7,5 milliard inson orasida bir xil barmoq izlari yo'q. Buni hamma biladi. Endi shu barmoq izlari Qur'oni Karimda zikr qilingan desam nima deb o'ylaysiz? Misol uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam davrlarida mushriklar chirigan suyakni olib kelib, payg'ambarimiz oldilarida suyakni qo'lida qum qilib, payg'ambarimiz yuziga sochib, "Sen shu suyakni qayta tirilishini aytyapsan. Bu qum bo'lib ketgan. Suyak qanday qayta inson bo'ladi?" deganlarida Qiyomat surasini boshidagi oyatlar nozil bo'lgan. Qiyomat kuni bilan qasam va malomatchi nafs bilan qasam, inson bizni uning suyaklarini jamlay olmas deb o'ylarmi? Va biz uning barmoq uchlarini ham asl holiga keltirishga qodirmiz. Qiyomat surasi 1-dan 4-chi oyatlar. Endi 4-chi oyatga nazar solaylik. Biz uning barmoq uchlarini ham asl holiga keltiramiz. Tasavvur qiling. Bundan 500 yil ilgari hech kim bu narsani ahamiyat bermagan. Birinchi bo'lib barmoq izlari 1902 yilda Indiyada olingan. Endi esa kunimizda bu narsani tushunib boryapmiz. Oramizda o'lgandan so'ng qayta tirilishga shubha qilganlar yo'q emas. Alloh qiyomat kuni bilan qasam ichyapti. Sizlar hatto barmoq uchlaringizni ham o'z holiga keltiraman deb. Allohim, sen har narsaga qodirsan. O'zing bizni hidoyat ayla. Do'stlar, bu mavzuga like bosing, toki qayta tirilishdan shubha qilganlarga yetib borsin.